Jingle bells, jingle bells. O'rtoqlar, brendni bildinglar. Humayo brendiniki. Kamida 500-600 ming sotiladigan brend. Lekin ertaga bayram ekan deb sizlarga shunaqa zo'r скидка qilib bermoqchiman. Turishini ko'ryapsizlar buni. Mana bu yerda har xillarini terib qo'yganmiz. 500-600 ming qo'ymadim. Скидка qilib narxini necha pul qo'ydim deb o'ylaysizlar? Kelinglar, bitta ko'ringlar, keyin aytaman. Hop, ozgina, ozgina kutib turinglar, ozgina mana. Like bosib turinglar ungacha, hop, mana qaranglar. Brend deyman, teglarini qaranglar, turishini qaranglar. Прямой Xitoydan kirib keladigan brendimiz. Ichlari ham оригинальный, natural кожа lar. Xullas, ko'p gapirmayman, mayli, ozgina kutinglar, like bosinglar. Endi narxini aytaman. 199 ming so'mga скидка qilib yubordim. Новогодний bo'lsa bo'lsin dedimda, 500 ming, 600 mingga sotiladigan brendlarni сразу sizlarga скидка qilib yubordim. Kelinglar, endi bittalab ko'rib chiqmasak bo'lmaydi buni, qizlar. Mana buni shundoq qo'yib olay mana shu yerga. Mana shu yerda har xillarini olib kirib qo'yganmiz. Mana брошка larga ahamiyat berasizlar. Брошка si boshqa-boshqa modellar bo'ladi. Brendi, качество, sifat bir xil, o'sha 500-600 ming sotilayotgan brend aynan. Mana biz o'zimiz oyoq kiyimchimiz, nima qilamiz? Boshqa narsani qo'yib mana ko'rsanglar bo'ladi. Aynan коробка lari ham xuddi shu. Mana bu брошка ni qaranglar, qanaqa скромный chiqqan oldilari, mamtlari ham вообще необычный modeli chiqib qo'yibdi borib. Mana bu брошка sini qaranglar endi. Shunaqa asal, качество lari ham super mana. Ko'rib olsanglar bo'ladi. 199 ming so'mga mana bugundan, 30 dekabr bo'lsa, bugundan уже sotuvga qo'yildi. Tezda kelib xarid qilib olib ketsanglar bo'ladi. Xohlasanglar 12 ta viloyatga доставка xizmatimiz bor va biza faqatgina Toshkent shahrida ochilganmiz. Viloyatga esa доставка qilib chiqazib beramiz. New Shoes do'koni, o'rtoqlar. Bitta dona filialimiz bor hozircha. Viloyatga adminlarimiz Telegram orqali заказ olib, доставка chiqazib berishadi. New Shoesga kelish uchun Sergelida joylashganmiz. Yandexda ham, navigatorda ham New Shoes deb yozsanglar, do'konimiz chiqib keladi. Shoshilib kelib olib olinglar. 199 ming so'm коробка lari bilan.